Buyuk Britaniyada o'qish uchun qanaqa summaga tayyorlanib turish kerak? Grantga kirganlar oxirgi paytlarda juda ko'paydi O'zbekistondan. Mana Britaniyada 22 yil yashagansiz. Mavsumiy ishga borayotganlar u yerda qolib, nelegal bo'lib qolyapti. Angliyada qanaqa studentlar ishlasa mumkinmi? Eshitgan bo'lsangiz, agar 50 jamg'armasi 500 tacha bir yilda studentlarga grant beryapti. O'zi rostdan shunaqami? Ya'ni London xavflimi? Bakalavrni yoki magistraturani bitirganlarga 2 yillik ish vizasini olishga ruxsat beradi. Consulting demak, mana men masalan studentman, men chet el kirmoqchiman. Oldingiz kelaman de, faqatgina ana necha bahoga o'qiganim, ya'ni maktabdan olgan qanaqadir sertifikat attestatim, qaysi qayerda o'qimoqchiman, necha pulim bor, qanaqadir talablarimizga yetib beraman. Sizlarga hammasini upakovka qilib, jamlab, mani olishim mumkin bo'lgan universitetlarga ki, nomzodimni yuborasizlarmi, qanaqa bo'ladi? Endi boshlang'ich proses mana bo'ladi. Shu angliyaga murojaat qilganingizda bizada initial consultation deydi. Shu boshlang'ich konsultatsiyani beramiz. Talaba haqida hamma ma'lumotlarni olamiz. Qayerni bitirgan, baholari necha, IELTS'dan necha olgan, qiziqishi qaysi, moliyaviy tomonlari qanaqa, hammasini surishtirib olgandan keyin shunga mos ravishda bizda universitetlarni taklif qilamiz. Bizani endi plus tomonimiz bizda universitetlarni juda ham ko'pligi. Masalan, nechta mana? Nechta universitet? Masalan, 200 taga yaqin universitetlar bilan ishlaymiz, universitet kollejlar bilan. Ya'ni deyarli 99% universitetlar bilan ishlaymiz. Bir 5 tacha universitet bor, bular bilan ham ishlaymiz, lekin to'g'ridan to'g'ri emas. Masalan, Oxford, Cambridge, G5. Nega ular bilan to'g'ridan to'g'ri ishlab bo'lmaydi? Chunki bu G5 deydi, Grade 5, 5 ta universitet agentstvolar bilan ishlamaydi bular. Butun dunyoda shunaqa, agentstvolar bilan ishlamaydi ular. Ular faqat studentlarni o'zi bilan to'g'ridan to'g'ri ishlaydi. Mana nega ularga ham topshirib berishimiz mumkin. Student ko'cha protsessga yordam berib, lekin bizani agentstvani uslugasi bo'ladi, ya'ni xizmat haqqi bo'ladi bu narsaga. Ha, demak, sizlar mamnun qilasan, mamnun qilasan deysizlar. Student keyin o'zi u yoqqa chiqish kerak bo'ladi. Xuddi shunaqa protsessni biz tushuntirib, studentni nomidan aloqaga chiqishimiz mumkin, xolosan universitetga yoki student o'zi nomidan aloqaga chiqib, biz yo'l-yo'riqni ko'rsatib turishimiz mumkin. Mana hozirgi paytda nechta studentlarni yuborgansizlar o'qishga? Taxminan. Endi bizani filialimiz, Toshkentdagi filialimiz 2021 yil iyunning 1 iyun oyida ochildi. Undan beri endi bizda taxminan 300 dan ortiq studentlar ketgan. Mana 300 ta student ketgan bo'lsa, ularning orasida nechtasi G5 ga, ya'ni eng zo'r universitetlarga kirgan anaqa murojaat qilgan? O'zbekistondan bu raqam juda ham kam. G5 ga hozirgi davrgacha bizda 2 student bor faqat. Kira olgan studentlardan. Qayerga kirishgan? UCL. Keyin Oxford ga bitta student kirgan, unga yordam qilganmiz, ya'ni 2 student UCL va Oxford. O'zi mana Buyuk Britaniyada o'qish uchun tasavvur qilaylik, mana student ketmoqchi. Qanaqa summaga tayyorlanib turish kerak? Mana oddiy universitetdan olib to G5 gacha, masalan, oddiy rayon universitetdan to'plarigacha necha pul ketadi? Bu endi sohasiga ham bog'liq. Masalan, ko'proq O'zbekistondan boradigan studentlar biznes, finans, IT sohalariga ko'p borishadi. Bakalavr bo'ladigan bo'lsa, bu $15,000 boshlanadi kontraktlar. $15,000 yiliga. Yiliga. Agar kollejga boradigan bo'lsa, bu $9,000 boshlanadi. Demak, magistratura bo'lsa, bu $16,000ga to'g'ri keladi. Bu oddiy universitetlar. Oddiy universitetlar. Endi eng yuqori universitetlar, masalan G5 universitetlar, bular 35 ming funt bo'lsa, endi dollarga hisoblasangiz $50,000 bo'ladi. Bu shu $15,000, $50,000 bu yiliga davomizaku. Kontraktni o'zi, to'g'rimi? Bu kontraktni o'zi. A mana yashash, turar joy, haligi hujjatlarga ham pul ketadi. Mana shular ham qancha yana? Yashash joylari agar katta shaharlarda bo'lsa qimmatroq, masalan Londonda bo'lsa qimmatroq kvartiralar. Bir oylik yashash kvartirasi dollarda agar hisoblaydigan bo'lsak $600 dan $1,000 gacha shu oraliqda bo'ladi. Agar universitetning yotoqxonasida tursa, bu yana ham qimmatroq bo'ladi. Masalan $800 dan boshlab to $1,500 gacha bor.
demak yotoqxona qimmatroq. Yotoqxona qimmatroq. Aha. Undan tashqari endi yeyish ichish xarajatlari bor. Taxminan bir oyga yeyish uchun unaqa katta summa ketmaydi. $500 taxminan ketadi. Bu yotoqxona qimmatroqligi universitetda oldi joylashganiga bog'liqdir. Ha, universitet yotoqxonasi bo'lsa o'sha oldida bo'ladi, o'shaning uchun qimmatroq. Xususiy, ya'ni ijaradan ijaraga oladigan bo'lsa, undan arzonroq bo'ladi. Mana O'zbekistonda asosan biznes moliyani tanlashadi deyapsiz-ku. Studentlar mana sizga murojaat qilishganda aksariyati o'zi kelib, o'zi xohlab shu narsani qiladimi yoki ota-onasi bilan kelishadimi? Ya'ni ota-onasi yetaklab keladimi ularni? Endi agar maktabni bitirayotgan bo'lsa, ota-onasi bilan kelishadi. Agar bakalavrni bitirayotganlar bo'lsa, ular o'zlari kelishadi. Ota-onasi bilan maktab bolalari ham kelishadi. Chunki bizda maktabga ham borish bor. 5 yoshdan boshlab to biz 45 yoshgacha o'qishga yuboramiz. Endi faqat O'zbekistonda emas, bu bizda 40 ta davlatda filiallarimiz bor. 92 ta ofisimiz bor. Dunyo bo'ylab. Mana qanaqa foizi shu o'zi kelgan odamlar, qanaqa foizi ota-onasi yetaklab kelgan bolalar? Endi birinchi murojaat qilishganda o'zi o'zlari murojaat qilishadi. Telegramdan yoki Instagramdan, social mediadan murojaat qilishadi. Lekin ofisga kelishadigan bo'lsa, unda ko'pincha ota-onalari bilan kelishadi, ko'pchiligi. Studentlar mana xohlayotgan joyini o'z tanlaydimi yoki ota-onasi baribir mana buni qilmam, tanlaymiz va buni tanlaymiz deb. Endi kelishib tanlanadi bu narsa, chunki konsultant anaqa beradi, o'zini fikrlarini aytadi, o'quvchi o'zini qiziqishini aytadi, ota-onasi ham o'zini takliflarini aytadi, shu o'rtada bitta narsaga kelishiladi. Nega so'rayapman? Shunchaki qiziq, mana studentlar qanchalik mustaqil tanlov qilishi qiziq deb o'zi. Ya'ni o'qishini tanlayotganda, masalan, bizda chunki men masalan institutga kirayotgan paytimda baribir uydagilar ko'rsatib berishgan. Mana men bu yo'l hozir yaxshi rivojlanyapti, mana men bu yo'l ham yaxshi rivojlanyapti. Shu yerdan yoki shu yerdan borganing yaxshiroq deb nima deydi? Taklif berishadi. Taklif berishgan va haliga kosvenni tanlovimga ta'sir qilishganda baribir. O'shanga hozirgi paytda o'quvchilar qanaqa studentlar qanaqa o'zi bilib tanlayaptimi yoki baribir ota-onasi haligacha ham ko'rsatyaptimi deb qiziqayotgandim. O'shanga so'ragandim. Endi bu narsa bor, o'quvchilarni o'zida tanlov juda ham kamroq. Masalan, maktabni bitirayotgan bolaga qaysi yo'nalishga qiziqasiz desa, uncha yaxshi bilmaydi. Qaysi kelajakda nima bo'lmoqchisiz desa, siz nima deb o'ylaysiz deb o'ydi yoki qaysini tavsiya qilasiz deydi. O'zlarida ya'ni fikr kam. Shunaqa hali ham to'g'ri. Mana okay, bu yoqdan tasavvur qilinglik odamlar yubordingiz. Sizlardan ham ketmagan odamlar o'tdi ko'p, o'zi borgan odamlar ko'p. Mana Britaniyada 22 yil yashagansiz, bilishim bo'yicha. Shunaqa. Mediada shakllanadi-ku, shakllanganki hozir mana shunaqa tasvir immigrantlar reputatsiyasi yaxshi emas hozirgi paytda. Media bo'yicha bu bizga media singdirayotgan shunchaki mana shunaqa tasvirmi, ya'ni mana shunaqa kartinkami yoki haqiqatdan ham hozir immigrantlar, ya'ni bizdan ketgan odamlar yoki bizani qo'shni davlatlardan ketgan odamlar rostdan ham reputatsiyamizni buzishyaptimi nari u yoqda Buyuk Britaniyada? Ikkalasi ham bor. O'zbekistondan, endi O'zbekiston misolida gapiradigan bo'lsak, O'zbekistondan borayotgan studentlar ko'pchiligi o'qishadi. Bir kam miqdori, masalan, 15%, 20% miqdori o'qishdan yiqiladi, yo o'qiy olmaydi, yoki puli yetmaydi, qandaydir muammolar chiqadi, o'qishni tashlab nelegal bo'lish mumkin. Lekin O'zbekistondan hozirgi kunda borayotgan sezonni anaqa mavsumiy ishga borayotganlar u yerda qolib, nelegal bo'lib qolyapti. Mana shu narsa biroz ta'sir qilyapti. Chunki bu boshqalarni viza olishini qiyinlashtiryapti. Bu holat masalan turist vizalarini qiyinlashtiryapti. Turist vizaga kimdir topshirsa ishonmayapti, masalan borib qaytib kelishiga ishonmayapti. Men o'zim ham yaqinda Amerikaga topshirdim vizaga. Viza tarixim yaxshi, har xil joylarga borganman, topshirdim, berishmadi. Keyin akamlar keniman borishdi. Bu yoqda hammaliksi biznesi bor, bolchaqasi bor, ikkalovisi kirishsa ularga ham berishmadi. Juda ham ko'pligi berishmayapti hozir. Mana shunaqa holat bo'lgani uchun. O'zi Amerikada viza atkazlar ancha
ko'proq oldi. Hozir undan ham ko'payib ketibdi otkazlik. Qanaqadir qizil ro'yxatga tushib qoldimmi deb o'ylayapman. Mana qarang, studentlar u yoqqa topshirayotgan paytda universitetlarga ular mana shu universitetga bog'liq bo'lgan qanaqadir imtihonlarni ham topshirish kerak-ku, testlarni topshirish kerak, to'g'rimi? IELTS oldindan topshirib qo'yishadi, GMAT, SAT-larni oldindan topshirib qo'yishadi, lekin u yoqqa topshirayotganda masalan essay yozish kerak, insho yozish kerak. Undan tashqari qanaqadir ichki testlar ham bormi? Ba'zi bir universitetlarda bor. Bu taraflama mana 300 odam yuborgansizlar, bu taraflama muvaffaqiyat qanaqa odamlarda? Ya'ni hammaliksi o'tib ketyaptimi yoki 300 ta yuborganingizdan kimdir kirolmaganmi? Imtihonlar deyarli yo'q, chunki ko'p universitetlarda o'sha O'zbekistondagi o'qigan baholariga qaraydi. Agar maktabni bitirgan bo'lsa, maktabdagi baholariga qaraydi. Agar institut bitirgan bo'lsa, o'sha institutda o'qigan baholariga qaraydi. Bu birinchi o'rinda. Ikkinchi o'rinda o'sha IELTS ingliz tili darajasiga qaraydi. Ba'zi top universitetlar, masalan G5 universitetlar, bular o'sha finans, investment ba'zi nimalarda GMAT yoki SAT so'raydi. 99% universitetlarda yo'q SAT Angliyada. Ya'ni universitetlarga kirish oson, lekin o'qish qiyin. Shunaqa narsa. Chunki Angliyani o'zida ham shu baholariga qarab o'qishga kirishadi. Maktab baholariga maktab baholari u yerda haqiqiy bo'lgani uchun ya'ni u baholarni olish qiyin. Agar kimdir 5 bilan bitirgan bo'lsa, u juda ham yaxshi o'qiydigan student, ya'ni geniy student desa bo'ladi uni. Agar hammasini 5 bilan bitirgan bo'lsa, shunda masalan Oxford, Cambridge kabi o'sha G5 universitetlarga kira oladi. Mana masalan bizani kelidan borib o'qishni ko'tara olmasdan qaytib kelganlar bormi? Bor, ancha. O'sha aytganimda 15-20% chiqadi, 100 tadan 15-20 ta chiqadi. Ya'ni bular ko'pincha sohani noto'g'ri tanlaganligi bo'ladi yoki bo'lmasam o'qishda qiynalib imtihonlardan o'ta olmaganlar bo'lishi mumkin. Men mana misol tariqasida aytishim mumkin, bitta studentimiz o'sha IT sohasiga o'qiyman dedi, chunki bizda juda ham ko'p IT deb gapirishadi. O'shanga qiziqqan suhbat qilganimda, o'sha inish boshlang'ich suhbatni qilganimda IT-dan ya'ni hech bir narsalar qilmagan, masalan, oddiy bir veb-sayt yasash yoki havas qilib topshirdi. Biz uni maslahat bermadik, ya'ni lekin student shunchalik qiziqqandan keyin topshirdi. Borgandan keyin bitta semestr o'qidi-da, bitta semestrda o'z 4 ta fan o'qidi, shuni ikkitasidan yiqildi. Uni qaytadan topshirib yana ham yiqildi. Demak, u student keyin qaytib keldi, o'qishni tashlab. Mana shunaqa vaziyatlar bo'ladi. Undan tashqari moliyaviy tomondan yetkaza olmagan, masalan, keyingi yil kontraktlarini o'ylamasdan masalan boradiganlar bor. Ularni ham hisobini qilib borish kerak bo'ladi. O'shanda keyingi yil kontrakt summasini to'lay olmasa, o'qishdan haydaladi, undan keyin yo qaytish kerak bo'ladi yoki boshqa davlatga topshirib ketish kerak bo'ladi. Mana ketganlardan necha foiz masalan grantga kirgan yoki hammasi kontraktmi? Grantga kirganlar oxirgi paytlarda juda ko'paydi. O'zbekistondan mana Ellur jamg'armasi eshitgan bo'lsangiz, agar Ellur jamg'armasi 500 tacha bir yilda studentlarga grant beryapti. Bu grantlar orqali borayotganlar ko'paydi. Bundan tashqari har yili o'sha oldindan boradigan Chevening scholarship bor. Har yili taxminan 10 tacha student Buyuk Britaniya davlatining granti bilan o'qiydi. Bu studentlarimiz ham bor. Grant asosan mana shu anaqada to'liq grantlar bo'la, ya'ni ularda adashmasam mana bunaqa sistema, masalan bizda O'zbekiston davlat universitetlarida grant olsangiz bo'ldi, 4 yil qanaqa o'qishingizga qaramasdan shu grant sizni boquradi-ku, ya'ni grant asosida o'qiyverasiz, har 4 yil ichida pul to'lamaysiz kontraktingiz uchun. Yomon o'qiysizmi, yaxshi o'qiysizmi, bitirsangiz bo'ldi. Bilishim bo'yicha ko'p universitetlarda, chet elga universitetlarda masalan 1 yil o'qiyasiz grantni, qanchadir balgacha yig'olmasangiz, bahoyingiz qaysidir balgacha yetmasa, grantingizni olib qo'yishadi. Bunaqa narsa bor, mana universitetga universitet o'zining grantlari bor. Qisman grant deyiladi bu, 10%, 20%, 30%, 50%gacha grantlar bor. Bu grantlar o'sha birinchi yili beriladi, studentni o'sha bahosiga qarab, erishgan yutuqlariga qarab beriladi. Ikkinchi yildan boshlab bahosiga qaraladi. Masalan, student 80% dan
kam bahosi bo'lsa, unda u grantdan ajraladi. U grantni ushlab turish uchun ya'ni yaxshi o'qish kerak bo'ladi. Har doim o'sha baholari 80% dan yuqori bo'lishi kerak bo'ladi. Mana 200 ta universitet bilan gaplashamiz disku. Bu o'zi jarayon qanaqa o'tadi? Masalan, mana kompaniya bor sizlarda, konsalting kompaniya bor. Qaysidir universitetni ro'yxatingizga qo'shmoqchisizlar, hamkor qilib. Hamkor qilib qo'shmoqchisizlar-da, sizlar ularga aloqaga chiqasizlar. Keyin qanaqa kelishuv paydo bo'ladi? Ya'ni mana sizlarga, sizlar ularga nima deysizlar? Biz studentlarni olamiz, agarda qanaqadir kriteriylarga mana shu student javob bersa, sizlarga yuboramiz deb aytaslami? Shu bilan bo'ldimi yoki qanaqadir bir-biringizga nima deydi? Ha, bir masalan, universitetni baza, universitetni o'zingizlarning bazangizga qo'shmoqchi bo'lsangiz, universitet sizlarga qanaqadir talablar beradimi? Universitetda ham talablari bor, bizani ham universitetdan talabimiz bo'ladi. Universitetlar bilan bizlar shartnoma tuzamiz, ikki tomonlama shartnoma. Studentlarni ularga yuborish bo'yicha universitetlar bizga har bir yuborilgan student uchun komissiyani to'lab berish haqida bo'yicha shartnoma tuzamiz. Shu shartnoma asosida ishlaymiz. Bizani endi xalqaro kompaniya bo'lganimiz uchun universitetlar juda ham bizga ko'p chiqishadi. Birga ishlaylik degan ma'noda, chunki dunyoni o'sha aytganimdek 40 ta davlatidan biz studentlarni yuboramiz. Har yili 45 mingdan ortiq student yuboriladi bizani kompaniya orqali. Shuning uchun keyin bizada o'sha ya'ni bizani har bir xodimlarimiz British Council treninglardan o'tgan. Shu universitetlar, har bir universitet, kontrakt tuzgan universitetlar o'zlari muntazam ravishda trening qilib boradi. O'sha trening nima derdik? Tayyorlash. Tayyorlab boradi. Tayyorlab boradi. Shuni hisobiga bizadagi o'sha konsultantlar yaxshi studentlarni yuboradi, ya'ni o'sha eligible bo'lgan, ya'ni ularga talablariga to'g'ri keladigan studentlarni yuborishadi. Mana mana shu savolim paydo bo'ldi. Hozir aytdingiz-ku, grantlar bor deb. Ya'ni u grantlarni bizani davlat beradi, adashmasam. Bizdan davlatdan 500 ta har yili grant bor chet elda o'qish. Mana universitet ham grant ajratadi-ku. Shu universitetni grantiga kirgan bolalar bormi? Ya'ni o'zini kuchi bilan, o'zini ko'rsatib, SSS testlari bilan grant olgan bolalar. Albatta, ancha bolalar bor. Mana o'tgan yili masalan bizda Warwick universitetidan 35% grant yutgan bolalar bor. Bu yilgi talabalarimizdan 30% 40% grant yutgan talabalarimiz, masalan Warwick universitetiga yutgan talabamiz bor. Strathclyde degan Shotlandiyada universitet bor. Bundan yutgan talabalarimiz bor. 45%. Mana shu yerda yana bitta savol tug'ilyapti. Mana masalan, universitet sizlarga komissiya beradi deyapsiz-ku. Agarda student ularga grantga kirsa, ya'ni student u yoqqa kirganda universitetga hech qanaqa pul to'lamasa, universitet sizlarga komissiya beradimi? Bu shartnomada. Bepulga o'qigani kelyapti-ku. Ha, shartnomada bu belgilangan. Shartnomada belgilab qo'yilgan, bizga o'sha 100% grantga kirgan student uchun ham bizga pul to'lab berishadi universitet. Chunki biz mehnat qilgan bo'lamiz u yerda. Chunki bu investitsiya bo'lsa kerak-da ular uchun, to'g'rimi? Yaxshi student chiqsa, xuddi shunday, ularga yaxshi student chiqqani biz uchun ham bu narsa obro'y, masalan, bunaqa studentlar kam, unaqa ko'p bo'lmaydi. Sanoqli bo'ladi, masalan 100 tadan 10 ta bo'lishi mumkin, 100 tadan 5 ta bo'lishi mumkin. Mana sanoqli deyapsiz. Hozir so'radim-ku, G5 ga nechta odam topshiradi deb. Mana shu G5 ga topshirgan odamlar okey, mana 300 ta student sizlarga kelyapti-da. Ba'zi birlari G5 ga kiraman deb umid qiladi, lekin masalan qobiliyatlari yetishmaydi yoki puli yetmasligi mumkin yoki masalan testlari yetarli darajada emas. Va ularning orasidan masalan faqat shu 2-3 tasi kirdi deylik. O'zi G5 ga kiraman deb o'zi xohlab kelganlar nechta? Kiromagan bo'lsa ham. Ko'pchilik xohlaydi, to'g'ri, marrani yuqori qo'yadi. Lekin o'sha universitet kriteriyalariga to'g'ri kelish kerak. Ballariga intervyudan o'tish kerak. O'sha G5 dagi masalan Oxford, Cambridge'da bo'lsa o'zini imtihon, ichki imtihonlari bor. Har bir yo'nalish bo'yicha imtihon topshiradi. Undan o'tish kerak. Agar bakalavr yo'nalishi bo'ladigan bo'lsa, hozircha O'zbekistonda hali hech kim bakalavr yo'nalishiga kirgan student eshitmadim. Endi keyingi yildan shu topshirilishadi biz studentlarimiz. Ya'ni ularga kirish o'zi qiyinroq G5 ga. Aytganingizdek, studentlardan masalan kam miqdordagi studentlar o'sha talablarga javob beradi.
bilan talablariga. Mana bunaqa holat bor-ku. Masalan, Amerikaga ham viza topshirayotgan paytimda o'zim ham shu narsani qilganman. O'qishga topshiraman deganimda ham shu narsa qilishga tayyorlanganman. Topshirayotganingizda, viza olishga topshirayotganingizda depozitingizda qanaqadir miqdordagi pul borligini ularga ko'rsatib berishingiz kerak-ku. Ya'ni pulim bor, u yoqqa borganimdan keyin qolib ketmayman, yashagani pulim bor deb ko'rsatish kerak. Ko'pchilik shu depozitni soxtalashtiradi. Ya'ni 10 ming dollar, 5 ming dollar tashab turadi, kopiyasini ko'rsatadi posolstvoda, elchixonada, keyin o'sha depozitni qaytarib beradi kimdan olgan bo'lsa ham. Shunaqa holatlar ko'pmi hali ham yoki kamayib ketdimi? Angliya misolida aytadigan bo'lsa, bunaqa holatlar bor. Angliyaga topshirayotgan studentlarda chunki ma'lum miqdordagi summani bir oy davomida ushlab turish kerak bo'ladi. Angliyada talabi shunaqa. Masalan, yashash puli uchun Londonda 16500 dollar bir yilga ko'rsatish kerak va shu summani bir oy davomida shu yerda ushlab turish kerak. Bir kunga qo'yib pul olgani hisoblanmaydi u narsa. Uni qabul qilishmaydi. Shuning uchun u narsani soxtalashtirishga harakat qiladi. Biz har doim studentlarga bu narsani o'qitirib boramiz, bu narsani qilmasligini. Chunki buni oqibati juda ham katta yomon oqibatlarga olib keladi. Mana agar kimdir o'sha shuni soxtalashtirib hujjat topshirsa, elchixona buni tekshirib topishi osonda bu hozirgi kunda. Buni bankni o'zi bilan tekshirish mumkin yoki bankdan yuqori organlar bilan ham tekshirish mumkin bu narsani haqiqiylik yoki haqiqiy emasligini. Agar bu narsani topsa, o'sha haqiqiy emasligini qalbaki hujjat deb topsa, 10 yilga band beradi. Bundan tashqari talaba o'qishga to'lagan pulini qaytarib bermaydi. Talaba 50% kontrakt pulini to'laydi. Masalan, 20 ming dollar bir yillik kontrakt bo'lsa, shuni 10 mingini to'laydi. Bu narsani qaytarib bermaydi. Bundan tashqari vizaga to'lagan pullar qaytarilib bermaydi. Bundan tashqari sug'urta uchun to'langan pullar qaytarilib berilmaydi. Yana bitta qalbaki hujjatni orqasidan 15 ming 20 ming dollar kamida yutqizadi. Bundan tashqari o'sha 10 yillik ban. Bu 10 yillik ban bu Anglo-Saxon davlatlariga ta'sir qiladi. Masalan, Angliyaniki, Amerikaga, Avstraliyaga, boshqa davlatlarga ta'sir qiladi. Mana shu payt meni qiziqtirardi. Xo'p, siz mana shu ko'p depozit solasiz-ku, asosan vizaga solishadi, o'sha kopiyani ko'rsatishadi. Tasavvur qilinglik, odamda masalan, O'zbekiston bankida pul yotibdi, so'mda. Katta miqdorda. O'shani ham ko'rsatsangiz, uni qabul qilishadimi yoki ularga aynan shu viza kartada yotgan pul kerakmi? Yo'q, qaysi valyutada bo'lishi farqi yo'q. O'zi banklar hozirgi kunda sizda masalan so'm shotingizda pul bo'lsa, uni qancha dollarga teng kelishi yoki qancha funtga teng kelishini yozib beradi. Unda muammo yo'q. Ya'ni qaysi valyutada pul ko'rsatish aynan vizada bo'lishi shart emas. Shart emas. Yaxshi, yaxshi. O'zi mana Buyuk Britaniyaga vizaga topshirayotgan paytingizda eng muammo keltirib chiqaradigan moment qaysi? Eng o'sha muammo momentlardan bittasi bu bank spravkasi bo'ladi. Ko'pchilik o'sha summani ushlab turishga qiynaladi. Bir joydan qarz oladi yoki qandaydir o'sha summani oborotdan oladi. Buni o'sha yerda ushlab turish qiyin. Shu narsa eng qiyin narsa. Bundan tashqari boshqa qiyinchilik tomoni unchalik yo'q Angliyaga. Demak, masalan, undan oldin hech qayerga bormagan bo'lsangiz ham, viza tarixingizga uncha qarashmaydimi? Qarashmaydi. Hattoki, masalan, Amerikaga yoki Kanadaga atkaz olgan bo'lsangiz ham, Buyuk Britaniya talabalik vizasi uchun topshirsangiz, sizni qabul qilishadi, ya'ni viza berishadi. Agar yolg'on ma'lumot bilan atkaz olgan bo'lsangiz, boshqa davlatlardan bunda Angliyaga viza bermaydi, rad beradi. O'zi mana studentlar ota-onasiz ketadi-ku, Londonga ketadi, boshqa shaharga ketadi. Kinolarda ko'ramiz, London qanaqadir kriminal tarafi bor bo'lgan shahar, media bo'yicha. O'zi rostdan shunaqami, ya'ni London xavflimi yoki bu faqat kinolarda shunaqa obraz paydo bo'lib qolganmi? Yo, unaqa xavfli emas. Mana men o'zim 21 yildan beri Londonda yashayman. Londonda o'zim umuman Buyuk Britaniyada dunyo bo'yicha talabalar uchun eng safe, ya'ni xavfsiz davlat hisoblanadi talabalar uchun. Amerikaga solishtirsak ham, boshqa davlatlarga solishtirsak ham eng xavfsiz davlat hisoblanadi. Londonda ham xuddi shunday, ya'ni
bunaqa muammoli vaziyatlarni juda kamdan kam uchratamiz biz. Mana esizdami, dialogga boshda o'qishga kirish oson, lekin o'qish qiyin dedingiz-ku. Shu kirganlarni orasida nechtasi oxirgacha yetib borgan va nechtasi qaytib kelgan? Endi 4-chi kursgacha o'qib borish, bakalavrga kirganlar uchun 4-chi kursgacha o'qib borishda taxminan bir 30% odam bitira olmaydi bu narsani. 30% bitira olmaydi. 30% bitira olmaydi. Ba'zilari 1-chi kursdan yiqiladi, endi ko'pchiligi. Noto'g'ri yo'nalish tanlagan bo'lishi mumkin yoki pul yetmasligi mumkin. Qolganlari 2-chi, 3-chi kursdan yiqiladi. Endi yiqiladiganlarning sabablarini ko'pchiligi bu borib ishlashga taqaladi. Ishlash bilan o'qishni balans qila olmaganligi uchun ko'pchilik yiqiladi. Ko'proq ishlab, kamroq o'qigan, ya'ni darsga bormay qo'ygan bo'lishi mumkin. Shuni hisobidan studentlar yiqilishadi. Mana men 1 yil Xitoyda o'qiganman. Bir payt o'tta studentlarga ishlash qonun taraflama taqiqlangan, ishlash mumkin emas, lekin studentlar baribir shuni bekitib, noqonuniy ishlab, norasmiy ishga kirib ishlashardi baribir. Topib olishsa yomon qilishardi, deport qilib yuborishardi darro. Angliyada qanaqa studentlar ishlasa mumkinmi? Ishlash mumkin. Mana talabalarga 20 soat bir haftada ishlash haqqi beradi. Ya'ni bu yarim stavka, part-time ish hisoblanadi. Haftada 20 soat. Bu o'qish davomida 20 soat ishlash mumkin. Kuniga 3 soat. Endi bu 7 kun davomida hisoblaysiz. Shanba, yakshanba, shanba, yakshanba hisoblaysiz. 2 kun ishlashingiz mumkin yoki har kuni 4 soatdan qilsangiz 5 kun ishlashingiz mumkin. Kanikul paytida, ya'ni ta'til paytida xohlagancha ishlashingiz mumkin. Chegara yo'q. Endi bizadan borgan studentlar o'sha 20 soatdan ko'p ishlashga harakat qiladi. 20 soat o'sha ofitsialni ishlashadi. Qolgan qismini yana 10 soat, 20 soat, 30 soat ishlashadi. Uni norasmiy ishlashadi. Nima ish qilishadi asosan? Studentlarning ko'p katta qismini o'sha cateringda ishlaydi, yana oziq-ovqat bilan bog'liq. Ofitsiantchilik. Ofitsiant o'sha bo'lishi mumkin. Mehmonxonalarda waiter o'sha bo'lishi mumkin yoki ovqat tashuvchi bo'lishi mumkin, dastavkada ko'proq ishlaydi, qurilishda ishlashadi. Qarang, men qiziqar, mana-manda AQShda 10 yildan beri juda ham yaqin o'rtog'im yashaydi. O'sha boshdan boshlab, boshda shokolad sotardi ko'chada, keyin ofitsiant bo'lib ishga kirdi-da, ofitsiant mahoratini shunchalik oshirganki, hozir bitta juda ham yaxshi restoranda ishlaydi va ba'zi ofitsiantlar bor deydi. Kuniga 1000 dollar topishadi, kuniga tam 500 dollar topish mumkin deb aytishadi. Buyuk Britaniyada ham ofitsiantlarda hayot shunaqami taxminan? Ofitsiantlarda unaqa katta pul topishmaydi-yu, lekin boshqa yo'nalishlarda bor. Masalan, sartarosh bo'lish mumkin yoki hunari bor nimalar bo'lish mumkin yoki mushma ovqat tashishda bo'lish mumkin. Masalan, ko'proq pul topadiganlar bor u yerda, chunki ovqat tashishda eng muhim narsalar lokatsiyalarni, o'sha yo'nalishlarni o'rganish bo'ladi. Qaysi lokatsiyaga qanday tez yo'l bilan borishdi. Shuni hisobiga ko'proq ovqat yetkazib beradi. Buni hisobiga yana ko'proq pul topishadi. Bunaqa bo'lishadi masalan. Studentlar o'zi taxminan mana agarda so'rab ko'rgan bo'lsangiz, oyiga qancha pul topishadi va necha pul sarflashadi o'tdi o'qish paytida. Agar studentlar 20 soat ishlasa, o'sha belgilangan 20 soat ishlasa, bu narsa yeyish, ichish, yashash xarajatlariga yetadi. Endi juda qimmat joyda turgan bo'lsa yetmasligi mumkin, lekin oddiy joyda turgan bo'lsa o'sha yeyish, ichish, yashash xarajatlariga bu yetadi. Kontrakt summasini endi to'lash uchun ham ishlashadi studentlar. Unda ko'proq ishlash kerak bo'ladi. Endi summalariga keladigan bo'lsak, bir soatga Londonda masalan 10.50 funt, ya'ni 14 dollar bir soatga 14 dollar. 14 dollar demakki, tak, 140 280 dollar haftasiga ishla oladi rasman. Rasman 20 soat ishlaganda o'sha nalog olinmaydi undan. Nima deydi? Tax nima? Soliq olinmaydi. Ha, soliq olinmaydi 20 soat ishlaganda. 20 soatdan oshsa, keyin soliq hisoblanadi. Mana siz Londonda yashab turgan Londonda yashaysizmi? Londonda yashayman. Londonda yashab turgan paytingizda mana masalan Amerikada Brighton Beach bor. Ya'ni SNG'dan kelgan barcha odamlar Brighton Beachda yashashni boshlashadi. Borsangiz xuddi
sovet davriga tushib qolganingizdek bo'lasiz. Haligi magazinlar, reklamalar hammasi rus tilida, yoki masalan Chinatown bor, hammasi xitoy tilida, xuddi kichkina boshqa davlat Amerikani ichida qaysidir rayonida. Londonda mana shunaqa kichkina O'zbekiston bormi? Kichkina O'zbekiston endi O'zbek mahalla bor, ko'pchilik O'zbek oilalar yashaydigan bitta mahalla bor. Uni aytishim mumkin. Undan tashqari endi nomi nima? Nomi? Hozir aytaman. Sitkap degan joy bor. Sitkap. Sitkap. O'sha joyda turishadi. O'sha joyda o'zbeklar ko'proq oilalar. Taxminan bitta mahallada bir 30 ta 40 tacha oila bor. Ular yashashadi. Undan tashqari unaqa ko'p yig'ilgan o'zbeklar yig'ilgan mahallalar kam. Boshqa millatlarning mahallalari bor. Masalan, siz aytganda Chinatown bor. Hinduslarniki bor. Hindiston bor. Keyin turklarning mahallasi bor yoki pokistonliklarning mahallasi bor, boshqa millatlarniki bor. Hozir o'zi tendensiya qanaqa? Mana masalan Amerikaga ham yuborasizlar-ku baribir o'qishga, to'g'rimi? Va migratsiya bo'yicha ham qanaqadir ma'lumotingiz bordir. Hozir odamlar ko'proq ko'chyapti Buyuk Britaniyagami, Amerikagami yoki qaysidir boshqa davlatgami? Tendensiya qanaqa ketyapti? O'zbeklar qayerga yo'l olishyapti hozir? Endi biz studentlarni ayta olaman, boshqa viza turlarini uncha ko'p bilmayman. Studentlardan eng ko'proq ketayotgan davlat o'sha Angliya, Amerika, Kanada. Shu 3 ta davlat eng asosiy. Ularning ichidachi? Ularning ichida Angliyaga viza olish eng osonroq bo'lgan davlat. Oxirgi paytlarda Kanada sal ko'paydi. Kanadaga ko'p ketish. Amerikaga hali ham o'sha viza atkazlar, viza rad javoblari juda ham katta. Shuni hisobiga ularda taxminan 50% deyish mumkin viza success rate, ya'ni mana Amerikaga qichqimsa o'qish bo'yicha viza olish siri nimada? Nimada bo'lasiz? Ko'proq intervyuga ko'proq bog'liq bo'ladi. Intervyuda endi o'sha dadil-dadil tushuntirib berish kerak bo'ladi savollariga, ya'ni o'ylanib qolmasdan, ya'ni yuz nima deydi, ko'zma-ko'z qarab javob berib gapirish kerak bo'ladi. Moliyaviy tomondan yaxshi tushuntirib berish kerak. Asosiy ko'p bizana orqaga tortadigan narsa shu moliyaviy tomonni ko'proq isbotlab bera olmagan uchun, yaxshi tushuntirib bera olmagan uchun ko'proq keyin agar grant olsa viza olish shansi ham oshadi. Universitetdan qanchadir miqdorda grant olish kerak bo'ladi. Umuman grant olmagan universitetga topshirsa, unda bundan shubhalanishadi. Shuncha katta summani to'lay olishidan shubhalanishadi. Sizda mana masalan boshda so'radim-ku, nechta odam G5 ga topshiradi, tam nechta odam oddiy ro'yon universitetga topshiradi. Shu mana shunaqa savol berdim-ku boshda. Lekin mana tasavvur qiling, hamma ham G5 ga kira olmaydi. Albatta. Lekin ko'pchilik masalan oddiy ro'yon universitetga kirishi mumkin. Agarda sizdan so'rashsa, shu siz tavsiya qiladigan top 5 ta universitet G5 bo'lmasin ham, mayli G5 ichidan ham tam bitta ikkita tanlashingiz mumkin. Agarda kirish kerak bo'lgan, kirish mumkin bo'lgan tavsiya qiladigan top 5 ta universitet tanlang deyishganda, qaysi birini tanlab bergan bo'lardingiz? Juda yaxshi savol, ko'pchilik so'raydigan savollardan. Universitet bu yo'nalishga qarab ham aytish mumkin. Masalan, deylik, engineering, robotics, mana shu oxirgi eng oxirgi AI larni o'rganish uchun Southampton universitetini Southampton universitetini taklif qilgan bo'lardi. Ularda o'sha engineering, robotechniklar juda ham yuqori bu bo'yicha. Undan keyin Manchester universiteti bor. Bu ham juda ham yuqori. Keyin agar masalan xalqaro aloqalar bo'yicha yoki biznes yo'nalishi bo'yicha King's College London degan universitet bor. Bu ham top hozirgi kunda 40-o'rinda turadi dunyoda. Keyin agar PhD, ya'ni ilmiy ish qiladiganlar uchun bo'lsa, masalan Durham universiteti juda ham yaxshi universitet. Ayniqsa mana shu ijtimoiy sohalarda juda ham yaxshi ilmiy ishlar olib boradigan universitet hisoblanadi. Nechta bo'ldi? Demak, Southampton, Manchester, Durham, King's College, yana bitta qoldi. Yana bitta ta'lim sohasiga bo'yicha aytadigan bo'lsam, ta'lim sohasida eng yaxshi universitetlar UCL bu. UCL juda ham University College London. Juda ham yaxshi.
arxitektura va ta'lim sohasida dunyoda birinchi o'rinda hisoblanadi. Mani bitta universitet bo'yicha savolim bor. Yana bitta yaqin o'rtog'im bor, Oxford Brooks bitirgan. Doim mana bizga upayt endi universitetga kirayotgan paytimizda, u mana shu Oxford Brooksga kirgan, bizga Brooks degan qo'shimchasiga ahamiyat bermasdan boshda Oxfordda o'qiyotgan deb o'ylaganmiz. Keyin u menga tushuntirib berganki, bu Oxford emas, lekin shu Oxfordni filiali sifat universitet deb tushuntirib bergan. Shunaqa narsa bormi va u sizlarning spiskingizda bormi, ro'yxatingizda bormi shu universitet? Albatta ishlaymiz Oxford Brooks universiteti bilan. Bu o'sha Oxford shahrida joylashgan. Bu alohida universitet, ya'ni Oxford universitetiga aloqasi yo'q. Bu alohida universitet hisoblanadi. Bu ham yaxshi universitet. Oxfordda professorlari kelib Brooksda dars berishmaydimi mabodo? Berish mumkin. Bu yerda professorlar bitta universitetda emas, bir nechta universitetda dars berish mumkin. Shunda eshitganman deyman, chunki u qanaqa hisoblanadi? Tam top necha kiradi Oxford? Endi reyting aniq reyting esimda yo'q, taxminan aytadigan bo'lsam, top 400 talik universitetlarning ichida. Narxlarini esingizdami? Narxlari o'tgan yilgi ketgan studentlarimni esimda. Bir yillik kontrakt magistraturaniki 18 ming funt bo'lsa, bu dollarda hisoblasangiz 24 ming dollarga to'g'ri keladi bu kontrakt. Studentlar mana shu universitetlarni tanlagandan keyin axir ishga kirish kerak-ku. Mani bitta o'rtog'im USA da, ya'ni AQShda universitetni bitirgandan keyin Microsoftga kirgan, ishlagan kompaniyaga o'tdi, adashmasam 3 yilmi 4 yil ishlatdi. Endi hozir Yevropaga ko'chib ketgani majbur. Nega? Chunki ishi bor, hammasi qonuniy, taxlarni to'laydi, hammasi soliqlar, hammasini to'laydi. Lekin o'tda mana shunaqa vizani boshdan olish kerak ekan-da baribir ishlayotgan bo'lsangiz ham. Va Microsoft har yili shu ishchilarni orasida lotereya o'tkazar ekan. Kimga tushib qolsa, kim yutsa shu lotereyani, unga yana shu vizasini uzaytirib berishadi. Hammaga qilib berisha olmas ekan. U mana shu lotereyada yuta olmagani uchun endi davlatdan AQShdan ko'chib boshqa davlatga o'tgani majbur hozir. Buyuk Britaniyada qanaqa shu holat? Ya'ni masalan, student bakalavrni yoki magistraturani tugatdi, ishga kirdi, ish yordamida qanaqadir vizani oldi, keyin qanaqa viza bo'yicha qanaqa qimirlash kerak odam? Juda yaxshi savol. Mana bitirgandan keyin u yerda qolib ishlash imkoni bormi deb ko'p so'rashadi. Buyuk Britaniya bu bo'yicha juda ham yaxshi hisoblanadi. Mana bakalavrni yoki magistraturani bitirganlarga 2 yillik ish vizasini olishga ruxsat beradi. Doktoranturani tugatganlarga 3 yillik ish vizasini olishga ruxsat beradi. Agar kimdir dunyoda top 50 talik universitetga kiradigan bironta universitetda o'qigan bo'lsa, Buyuk Britaniyaga 3 yillik ish viza beradi. Demak, bu 2 yillik ish vizasini olgandan keyin shu 2 yil davomida bu vizani ish topish uchun, ishga joylashish uchun beriladi aslida bu narsa. 2 yil davomida ishga joylashgandan keyin kompaniyalar o'zlari u ishchini vizasini 3 yilga cho'zdirib beradi. Cho'zdirib beradi. Xo'p. Keyin o'sha kompaniyada u ishchi 3 yil ishlasa, yana 3 yilga cho'zdirib beradi. Demak, bu narsani cho'zib boraveradi. Muammo emas. Muammo emas. Ishlab berdingizmi, cho'zib berish. Ishga siz o'zingiz sohangiz bo'yicha kirsangiz, u yerda qolishingiz muammo emas. Ishlab qolib ketishingiz muammo emas. 5 yil ishlasangiz, sizga doimiy yashash huquqini beradi. Angliyada. Agar 6 yil ishlasangiz, fuqaroligini olishga ruxsat beradi. Mana shu doimiy yashash bilan fuqaroni demak farqi bor. Ya'ni siz doimiy yashashni olish uchun Angliyada 5 yil ish vizasi bilan ishlashingiz kerak. Demak 5 yildan keyin siz doimiy yashash huquqini olasiz. Doimiy yashash huquqi bilan 1 yil Angliyada yashasangiz, sizga fuqarolik olish huquqini beradi. Ha, tushundim. Mana tasavvur qilaylik, men doimiy yashash huquqini oldim. Demak, O'zbekistonlik qizil o'sha zagran pasportimga urib berishadi. Men bemalol viza olmasdan bo'ldi. Butun umr uchib yurishim mumkin yoqqa yoqqa. U yoqqa yoqqa emas, Angliyaning o'ziga. Angliyaning o'ziga. Angliyaning o'ziga o'sha bir berganda 10 yilga beriladi bu viza. Demak 10 yilga. 10 yil muddatga beriladi. Har 10 yilda yangilab borasiz uni. Yangilash, ya'ni siz rasmiyingizni o'sha
ID'dagi rasmingizni yangilashingiz kerak bo'ladi. Lekin boshqa narsa bo'lmaydi, masalan, suhbatga kirish yoki imtihon degan unaqa narsa bo'lmaydi. Faqat u har 10 yilda u narsani yangilab boriladi. Doimiy yashash huquqi bo'lgan odam deyarli inglizlar bilan bir xil huquqqa ega. Ikkita, uchta farqi bo'ladi. Masalan, deputat bo'lib saylanmaydi. Ularni xavfsizlik xizmatlariga ishga kira olmaydi. Va o'sha premier ministerligiga anaqa nomzodni qo'ya olmaydi. Lekin fuqarolik nomasi bo'ldi. Lekin boshqa tomonlarda hamma joyda ishlash mumkin. Masalan, ichki ishlarda ishlash mumkin. Yoki maktablarda yoki xohlagan ishxonada ishlash mumkin. Immigratsiya tizimida ham ishlash mumkin hatto. Ano, tasavvur qiling, kimdir immigratsiyada sizni ozgina qiynab qo'ydi, 6 yildan keyin kelyapsiz. Ishlagan kelyapsiz. Kirayapsiz. O'zi mana studentlar ketyapti, qanchasi o'sha yerda ish topib qoladi, qanchasi qaytib keladi, o'zi ish topish qiyinmi Buyuk Britaniyada? Buyuk Britaniyadan ketadigan studentlarning soni bizani o'zbekistonlik talabalarni oladigan bo'lsam, kamchilikni taklif tashkil qiladi. Taxminan 60% studentlar qoladi o'sha yerda. Doimiy yashab qoladi yoki bo'lmasa boshqa davlatlarga ham ishga ketadi. Masalan, Angliyani universitetlarini bitirgandan keyin Qatarga borib ishlayotgan studentlarimiz juda ko'p. Dubayda yoki bo'lmasa boshqa Yevropa davlatlarida, Fransiyaga, Germaniyaga, Gollandiya davlatlarga ishga topshirib u yerdan ketganlar juda ham ko'p. Chunki diplomi hamma joyda qabul qilinadi. Angliyani. Mana kompaniyalarni tarixida qanaqadir shu eng katta muvaffaqiyatga erishgan qanaqadir bitta student bormi haligi prям yuqori-yuqoriligi chiqib ketgan va u haqida haligi barcha filialida bilishadi, masalan, qanaqadir giroy student. Har bir davlatlarda bor endi. Bizdan endi masalan boshqa davlatlarni unaqa ko'p kuzatmayman. Masalan, Hindiston yoki Xitoy u davlatlarda boshqalar mas'ul bo'lgan uchun endi bizani O'zbekistonda misolda gapiradigan bo'lsak, juda muvaffaqiyatga erishgan talabalarimiz juda ham ko'p. Hozirgi tizimda masalan O'zbekistondagi vazirliklarda, davlat tashkilotlarida ishlayotgan yoki o'sha Angliyada ishlab qolgan katta kompaniyalarda ishlayotgan talabalarimiz juda ham ko'p. Ular mana ko'plar o'ylaydiki, yuqori-yuqori darajalarga erish uchun, yuqori muvaffaqiyatga erish uchun albatta shu G5 da o'qib kelish kerak yoki masalan top 10 da o'qish kerak. Ana o'sha networking qurib, keyin nimadir qilsa bo'ladi yoki faqat top 10 dan o'qigandan keyin qanaqadir zo'r-zo'r kompaniyalarga olishadi, bo'lishadi. Aslida unaqa emas, to'g'rimi? Ya'ni o'rtacha universitetda ham o'qib, yuqori darajalarga erishish mumkin, to'g'rimi? Albatta, universitetga ko'p bog'liq emas, o'qishga ko'proq, harakatga ko'proq bog'liq narsa. Chunki Oxfordni bitirib ham ishga kira olmasligi mumkin. Boshqa masalan deylik, o'rtacha universitet, Goldsmiths University of Londonda bitirib ham ishga kirib ketib muvaffaqiyat erishish mumkin. Hech unaqa universitetga bog'liq degan narsa yo'q. Undan tashqari bizani endi O'zbekistondagi talabalarda misolda aytadigan bo'lsam, borgandan keyin u yerdagi resurslardan foydalanishni yaxshi bilmaydi yoki foydalanishmaydi. Masalan, har bir universitetda karyera servisi bor. Karyera servisi sizni CV'ingizni tekshiradi, intervyuga tayyorlaydi, mock intervyu qiladi. Universitet o'zida. Sizni ishga kiritish uchun agar 4 yil o'qiyotgan bo'lsangiz, 4 yil o'sha sizni tayyorlaydi. Lekin ularga ham ixtiyoriy narsa, sizni majburlamaydi, ixtiyoriy narsa, siz borib u yerdan yordam olishingiz kerak. Bu universitetni obro'si ko'proq ishi. Nada, chunki ularni nima deydi? Выпускник ularni bitirib chiqqan odam ishga kirmasa, ularga minus deydi, to'g'rimi? Manda bitta hikoya bor, bitta mehmonimiz bo'lganlar, Ulug'bek Boymurodov, shunchaki hikoya, out of topic, ular ham mana shu hozir savolimga misolda ular ham mana shu yerdan ketganlar, Qarshida tug'ilganlar, Qarshida maktabda o'qiganlar, DTM paytida O'zbekiston universitetiga kira olmaganlari uchun, korrupsiya deb kira olmaganlari uchun ularni bir payt grant bo'yicha, exchange bo'yicha Amerikaga yuborishgan edi. Maktabda o'qigan. Bir yil o'shda o'qiganlar, o'shda amerikalik oilani uyida yashaganlarda bu yerda universitet kira olmaganlardan keyin yana o'sha yerga ketganlar. Oddiy community college'ga kirganlar. Ya'ni oddiy davlat kollejchi hech qanaqa perspektivalari yo'q, oddiy joy. Harakat qilganlari uchun Stanfordga kirganlar 100% grantga va o'sha yerda o'zida
keyin Human Genome degan odam genlarini o'rganadigan proyektda ishlagani biotexnolog dasturchi bo'lib qolib ketganlar. Ya'ni mana shunaqa hikoya bor. Agarda studentlarni ilhomlantirish kerak bo'lsa ketayotganlarni. Sizlarni kompaniyalar konsaltingingizlar mana masalan men studentman, keldim, menga sizlarning yordamingiz kerak. Men sizlarning xizmatingiz uchun masalan qancha pul to'lab berishim kerak bo'ladi? Juda yaxshi savol. Bizlarning xizmatlarimiz tekin. Butun dunyoda kompaniyamiz xizmatlari tekin. Hamma davlatlarda tekin xizmat ko'rsatadi. Universitetlarga bizada shunaqa O'zbekistonda bu narsani tatbiq qilganimizda shunaqa vaziyat bo'ldi. Tekin bo'lgani uchun hamma topshirish boshladi. Ya'ni qiziqqan, qiziqmagan, kontraktga puli yetadigan yoki yetmaydigan hamma topshirish boshladi. Shundan keyin bizda bu narsani filtr qilish uchun firmamizga 3 million so'm to'lov qilib, o'sha 3 million so'm zalog sifatida turadigan qildik. Depozit. Depozit sifatida turadigan qildik. Qaysi student o'sha o'qishga ketsa, o'sha depozit qaytarib berilaveradi studentlarga. Agar kimdir bormasa, o'qishga ketmasa, demak u firmada qoladigan bo'ldi. Shundan keyin sal filtr bo'ldi. Bu narsa bor. Lekin aslida bizani firmamiz xizmatlari tekin hammasi. Maslahatlar, viza protsessi, u yoqqa borgandan keyin internship mana internship nima derdik? Amaliyot o'tash uchun maslahatlar berish. Anaqa stajirovka. Stajirovka o'tash uchun qishki, yozgi stajirovkalarni o'tash uchun maslahat berish. Undan tashqari kompaniyalarga qanaqa qilib ishga topshirish yoki o'qish davomida shunaqa universitetlar bor. Mana Angliyada 5 ta universitet bor. Bu universitetlarda siz bakalavr darajasini o'qisangiz, to'g'ridan to'g'ri kompaniya o'zi ishga oladi. Bitirgandan sizni senior position ishga oladi. PwC degan dunyoda 4 ta kompaniya bittasi consulting kompaniya. Consulting kompaniya. Shu kompaniya to'g'ridan to'g'ri ishga oladi. Bularning programmasi bor. 5 ta universitet: Manchester, Newcastle, Reading, Queen Mary, Nottingham. 5 ta universitet. Mana shunaqa programmalarni topib borib o'qish kerak bo'ladi studentlar. Bundan ko'pchilik xabari bo'lmaydi. Bu programmada shunga o'xshash programmalar juda ham ko'p. Masalan, 1 yillik praktika qiladigan programmalar bor. Bularni tanlash kerak bo'ladi. Ko'z ko'r-ko'rona tanlash kerak emas programmani. Ya'ni ichki nimasini o'rganib chiqish kerak bo'ladi, nimalar borligini. Mana agarda bizani hozir studentlar ko'rib turgan bo'lsa, siz ularga qanaqa tavsiya bergan bo'lardingiz? Mana masalan, qanaqadir servislar yoki veb-saytlar bordir, mana shunaqa programmalar ko'rsatilib turadi masalan. Men bu universitetda mana programma bor, men bu universitetda mana programma bor yoki masalan, men bu universitetga grant bor, bu universitetga grant berilyapti. Yoki haliga shunchaki exchange uchun ham yuborishadi ko'p programmalarni. Xullas, mana shunaqa programma, grant hammasini ko'rsatib turadigan, ular haqida qanaqadir yangiliklar beradigan, yangisi chiqib qolsa e'lon qiladigan qanaqadir servislarni tavsiya qila olasizmi? Bunaqa alohida servis yo'q, lekin studentlarga tavsiya qiladigan narsam, universitetni tanlaganda universitetni veb-saytida fees and funding degan sectioni bor, ya'ni to'lovlari va o'sha to'lovlarni qanday qilish, pul topish. O'sha joyda qancha scholarship beradi, bu narsalar tushuntirgan. Har bir universitetning o'zining scholarshipi bor. 3000 bo'lishi mumkin, 5000 bo'lishi mumkin, 10%, 20, 50, 100% gacha bor. Undan tashqari, nega bu universitetni tanlashim kerak degan joyi bor. Why to choose this university? U o'sha universitetni qadriyatlar. Plus tomonlarini tushuntirib bergan. O'sha joyda masalan bizda deydi, mana bunaqa narsa bor, mana career servisimiz bor, shunaqa o'sha narsalarni qarab taqqoslash kerak bo'ladi universitetni. Ya'ni studentlarni o'zlari ham ozgina izlanish qilish kerak universitet haqida. Hozirgi paytda Britaniyaga topshirish kerak bo'lgan tam top 3 ta yo'nalish. Nimani tavsiya ber? Mana tasavvur qilinglar, yoki borib o'shda yashab qolgani yashab qolmoqchi, ya'ni ishni o'shda topmoqchi yoki bu yoqqa qaytib kelmoqchi. Britaniyada hozirgi paytda qanaqa kasblarga talab katta va masalan agarda qaytib kelmoqchi bo'lsa, qanaqa universitetlarni tanlash kerak? Juda yaxshi savol. Buni uncha ko'p savol so'rashmaydi bu haqida. Mayli, aytib beraman. Eng yaxshi u yoqda ishlab qolish, ya'ni talab ko'p bo'lgan sohalardan bittasi o'qituvchilik, maktab o'qituvchilari.
o'rta maktab o'qituvchilari, secondary school teacher deydi. Buning uchun PGC degan kurs bor Angliyada, 1 yillik magistratura kurs. Bu kursni boshqa sohadalarni bitirish o'qishi mumkin. Masalan, misol uchun aytaman, matematika o'qituvchisi bo'lmoqchi kimdir. Buni deylik, bu O'zbekistonda Jahon tillarini universitetini bitirgan yoki masalan ximiyani o'qigan yoki texnika universitetini bitirgan yoki TATU'ni bitirgan bo'lishi mumkin. Boshqa universitetlar sohalarini bitirib ham bu yo'nalishga topshirish mumkin. Bu yo'nalishda plus tomoni bitirgandan keyin o'qituvchilarga juda ham talab ko'p bo'lgani uchun ish vizasini olish darhol oson bu narsa bilan. Ya'ni maktablar ayniqsa Londondan tashqarida qishloq joylarda juda ko'p o'qituvchilar yetishmaydi. Fizika o'qituvchilari, til o'qituvchilari, masalan, fransuz, Spanish, French, ispan, fransuz tili va italyan tillari. Bu tillar bo'yicha juda anaqa talab katta. Yana bitta plus tomoni, ko'pincha Angliya davlati mana shu narsa uchun, masalan, matematika o'qituvchilari uchun yoki fizika o'qituvchilari uchun 28 ming funt fond beradi. Ya'ni sizga 28 ming bir yil o'sha o'qish davomida pul beradi. Bu pulni siz olib o'sha bilan o'qishingiz mumkin. Hatto vizada ham ko'rsatishingiz mumkin. Men davlat tomonidan, Angliya davlatidan pul oldim, mana 28 ming bursary deydi. Yoki 30 ming funt scholarshipi bor. Ikkovidan bittasini olish mumkin. Demak, o'qituvchi bo'lib ishga kirdingiz, davlat sizga 30 ming sterling beradi, siz mana shu 30 mingga o'qish. O'qituvchi bo'lmoqchi bo'lsangiz, erda men mana shu PGC kurs o'qituvchilik kursini o'qib, shu yerda o'qituvchi bo'lmoqchiman desangiz, mana shu fond anaqaga grantga topshira olasiz. Tushundim. Bu bitta anaqa narsa, buni ko'pchilik bilmaydi bu narsani. Oyligi o'qituvchilarda yaxshi bo'lsa kerak. Oyliklar yaxshi. Ancha yaxshi. Oylikdan tashqari o'qituvchilarning hurmati, e'tibori juda ham yuqori. Juda ham ko'p imtiyozlar bor o'qituvchilarga. Bankdan qarz olish juda kam procentlarda yoki mortgage nima derdi? Anaqa ipoteka. Ipoteka olish juda ham qulayliklar qilib qo'ygan. Bolalar kanikul juda ham ko'p, masalan, bolalar maktabdan dam olgan paytda o'qituvchi ham dam oladi. Boshqa shaharlarda masalan 1 yilda bir oy kanikul otpiska olsangiz, ularda 2 oy, 3 oygacha otpiska olasiz. Bu narsalar juda ham yaxshi. Undan tashqari yana boshqa sohalardan healthcare sohasi, sog'liqni saqlash sohasida bu sohalarga ishga kirish juda ham oson. Agar shu sog'liqni saqlash sohasiga, masalan, hamshiralik yoki hamshira yordamchisi, bular bo'yicha agar healthcare deydi, ularda hamshira yordamchisi desak bo'ladi. 1 yillik kurslarni bitirib, hattoki bakalavr, magistratura o'qish ham shart emas. 1 yillik kursni bitirib, o'sha joyda ishga topshirib, ish vizasini olish mumkin 3 yil. Lekin masalan, doktor bo'lish uchun o'tta endi ko'p o'qish kerak. U uchun alohida shartlari bor kirish, doktorlik, jarrohlik o'qishlari uchun. Bu ikkinchi o'sha talab katta soha. Undan tashqari endi qolgan sohalar o'zini qiziqishiga bog'liq bo'lish kerak. Qiziqmagan sohani hamma qilyaptikan deb qilmaslik kerak. Bu juda ham noto'g'ri narsa. Masalan, bizda bor-ku, masalan, shunaqa holat. Iqtisodni o'qiysizmi, yurisdiktsiyani o'qiysizmi, ya'ni adliya, huquq o'qiysizmi, yoki masalan shu tibbiyotni o'qiysizmi? Universitetni bitirganingizdan keyin bu joyga kirib olishingiz mumkin, shu bilan yashab ketaverasiz bir amallab. Ja zo'r ishchi bo'lmasangiz, ja zo'r mutaxassis bo'lmasangiz ham ishga kirib olish mumkin. I shu bilan bir amallab yashab ketaverasiz-ku. O'tda unaqa emas, masalan, o'zingizni ishingizni mutaxassisi bo'lmasangiz yeb qo'yishadi, to'g'rimi? Kiromaysiz ham. Kiromaysiz. Birinchidan o'qishingiz qiyin. O'qishni bitirishingiz qiyin. Agar qiziqmagan sohaga borsangiz, mana misollarni ham aytdim. IT sohasiga kimdir qiziqib bordi-da, lekin u IT-dan hech narsa qilmagan, yiqil o'qishdan yiqilib ketdi. O'sha yerda o'zida filtr bor. O'sha yerda o'zida filtr bo'ladi. Sohasiga qiziqmasa o'qishni bitirish qiyin. O'qish juda ham jiddiy, juda ham qiyin. O'zbekistondagidek bir amallab bitirib olaman degan narsa yo'q edi. Endi mana mamnunqa savol. O'qishga tegishli emas. Yakunga yetyapti podkast, shu yerda oxirida so'ramoqchiman, mana 21 yildan beri yashayapman dedingiz. 22 yildan beri yashayapman dedingiz.
mana shu joyda haligacha ham sizni hayron qoldirayotgan narsalar Buyuk Britaniyada. Buyuk Britaniyada hayron qoldirayotgan narsalar. Qiziq savol. o'ylab ko'radigan bo'lsam, demak, menga juda ham ta'sir qilgan narsalardan bittasi borganimdan o'zi bilganman. Odamlarni, ayniqsa inglizlarni bir-biriga kulib nima qilishi, murojaat qilishi. Begona odamga masalan 100-100 bo'lib kelib qolsangiz, kulib jilmayib turadi sizga. Bu narsa juda menga ta'sir qilgan, juda ham yaxshi odat bu. Sizni iliqlik uyg'otadi odamga nisbatan. Bu bitta anaqa narsa. Keyin yana nima aytishim mumkin? Agar ta'lim sohasiga bog'laydigan bo'lsak, maktablarda, boshlang'ich maktablarda, ularda maktab 5 yoshdan boshlanadi. 5 yoshdan 11 yoshgacha boshlang'ich maktab, 6 yil boshlang'ich maktabda o'qishadi. Boshlang'ich maktablarda ham o'zbekcha qanday aytsam bo'ladi? Karyera haftaligi. Yarmarka. Yarmarkaga o'xshagan karyera haftaligi bo'ladi. Ota-onalar har xil kasb egalari maktabga borib, masalan, kimdir o't o'chiruvchi bo'lib ishlaydigan bo'lsa, u o'zining formasini kiyib borib, shu yosh maktab bolachalariga uni o'zini ishi haqida tushuntirib beradi, nima ishlar. Yoki militsiyada ishlaydigan odam o'zini formasi bilan borib, ishini tushuntirib beradi. Yoki doktor borib, o'z xalatida borib, ishini tushuntirib beradi. Ya'ni bolalarni kasbga qiziqtirish, ya'ni kasb tanlashni erta uyg'otish. Talaba bolalarda, yosh bolachalarda. Bu O'zbekistonda kuzatmagan narsa, men bu anaqa narsa. Yana nima bo'lishi mumkin? Bu yerda endi ko'proq uchrayotgan narsalarim haydovchilar bir-birini juda ham hurmat qilishi. Haydovchilar piyodani hurmat qilishi. Juda ham piyodani hurmat qiladi. Masalan, katta ko'chadan kesib o'tayapsiz. O'zi siz o'tishingiz mumkin bo'lmagan joydan agar kesib o'tayapsiz, mashina sekinlab to'xtab sizni o'tkazib yuboradi. Shunaqangi juda hurmat qiladi. Bu borgan odamlar o'zi u yoqda yashayotganlar o'zi biladi, qanchalik piyodani hurmat qilish yoki bir-birini hurmat qilish. Mashinani ana signal chalganini hech eshitmaymiz, chimchi eshitmaymiz. Mana azaldan shu Angliyada tug'ilib, toza ingliz, anglo-sakslar ularni mana bizga o'xshagan boshqa davlatlardan kelgan va Angliyada yashab kelayotgan odamlarga munosabati qanaqa? Ya'ni masalan, men Xitoyda nega Xitoy bilan umuman ishlamay qo'yganman? Ya'ni yo'l Xitoy tarafga yo'limni nega to'xtatganman? Chunki Xitoyda yashab kelgandan keyin tushunganmanki, Xitoy Xitoylar uchun. Ya'ni o'tda zo'r mutaxassis bo'lsangiz ham, katta kompaniyaga ishga kirsangiz va masalan, siz bilan bir xil ishlaydigan, ya'ni bitta Xitoy bor bo'lsa, yuqoriroq lavozimga o'sha Xitoy tanlashadi. Siz tanlashmaydi. Va ular bir-birini ko'proq qo'llab-quvvatlaydi. Siz esa doim ular uchun shu chet elli bo'lib qolib ketasiz. Yoki masalan, oddiy hayotda ham mana shu narsa seziladi baribir. Sizni ajratib turishlikisi. Anglo-sakslar, ya'ni Buyuk Britaniyani o'sha azaldan yashaydigan aholisida qanaqa munosabat bizga o'xshagan shu boshqa davlatdan kelgan yashab kelayotgan odamlarga? Bu narsani o'zi o'sha nimada aytmoqchi edim. O'zi meni qoyil qoldirgan narsalardan bittasi juda ham tolerant bular. Chet elliklarga nisbatan, immigrantlarga nisbatan juda yaxshi qarashadi. Masalan, mana agar xabaringiz bo'lsa, hozirgi bosh vazirdan oldingi bosh vazir masalan Hindistonlik edi. Ota-onasi Hindistondan kelgan, o'zi Angliyada katta bo'lgan. Yoki bo'lmasam hozirgi kunda Shotlandiyani bosh vazirini oladigan bo'lsangiz, bu ham Pokistonlik odam. Yoki London merini oladigan bo'lsangiz, bu ham Pokistonlik odam. Ya'ni boshqa davlatlardan kelgan, Hindiston, Pokiston, boshqa davlatlardan kelgan odamlar o'sha yuqori lavozimlarga ham bemalol o'tiradi. Agar ishni bilsa, o'sha ishni qila oladigan bo'lsa, o'sha odamga berishadi. Uni millati, dini, u narsaga e'tibor berishmaydi. Bu juda ham ajralib turadigan narsa. Sizga bitta statistikani aytishim mumkin. Yaqinda Angliyada saylov bo'ldi, mana 4-iyulda parlamentga saylov bo'ldi. Demak, saylovlarda
89'da MP nima bo'lardi bizda? Oliy Majlisga saylanadigan nomzodmi? Nomzodlarni nima derdi? Deputat. Deputat. Deputatlardan 89'tasi etnik minoritylardan kelganlar, ya'ni kam sonli boshqa davlatlardan kelgan. Boshqa immigrantlardan kelganlar saylandi. Ya'ni bu borgan sayin oshib boryapti. Bu ko'rsatkich oldingi saylovda 2019-yilgi saylovda 65 ta edi. Hozir 89 ta bo'ldi. Ya'ni hatto o'sha deputatlar ham chet eldan kelib o'sha joylashganlarda deputat bo'lishi juda ham ko'paydi. Demoqchi bo'lganim, ishni kim yaxshi qilsa, o'shanga ishni berishadi. Buni millatiga yoki boshqa kelib chiqishiga qaramaydi bu narsaga. Tushunarli. Har doim mehmonimiz kelganda, podkastimizga mehmonlar kelishganda, ularni dunyo qarashdan kelib chiqib, nima ish qilishdan kelib chiqib, biz ulardan bitta narsani iltimos qilamiz. Masalan, mana dunyo qarash shakllantiradigan yoki masalan ularni fan mutaxassisligini tushunishga ko'proq yordam beradigan qanaqadir 5ta yoki 3ta kitobni tavsiya qila olasizmi deb so'raymiz. Siz ham mana masalan ko'p studentlarni ko'rgansiz, o'zingiz ham chet elda ko'p yashagansiz, muvaffaqiyatga yetgan, yetmagan odamlarni ko'rgansiz, ya'ni va shu bilan birgalikda turli dunyo qarashli odamlarni ham taniysiz. Va masalan odamni hayotida nima muvaffaqiyat, nima muvaffaqiyat emasligi ham o'zingizning qanaqadir shaxsiy nazariyangiz bor bo'lsa kerak, shaxsiy tushunchangiz. O'shanga mana masalan odamlarga 3ta kitob tavsiya qilish kerak bo'lganda, qaysi kitoblarni tavsiya qilgan bo'lardingiz? Endi o'zimizning adabiyotlardan ham men ko'proq o'qiganman, o'shanda juda ko'p ta'sirlanganman. Masalan, O'tgan kunlar romani yoki bo'lmasam Abduqodirni romanlari, bular juda ham ta'sirchan. Bularni tavsiya qilgan bo'lardim. Undan tashqari, agar tashqaridan bo'ladigan bo'lsa, masalan, menga ko'p foydali bo'lganlardan bittasi Atomic Habits degan kitob bor. Bu ham juda ham yaxshi kitob. O'qisa, o'sha yaxshi chiqarib qo'yamiz. Yaxshi habitlarni o'zida shakllantirish uchun juda ham yaxshi kitob. Rahmat kattakon. Podkastimiz kelganingiz uchun katta rahmat. Bu podkast ko'rganlar, ayniqsa agarda meni o'qishga kirayotganlar bo'lsa, ularga juda ham ko'p insight bo'ladi. Juda ham katta nima deydi? Yangi bilim bo'ladi. Nimaga tayinlanayotganligini, qayerga ketayotganligini ancha tushunib qolishadi deb o'ylayman agarda mana shu podkast ko'rsa. Shunga kelganingiz uchun katta rahmat. Sizlarga ham rahmat. Agarda masalan kimdir izohlarda birdaniga Buyuk Britaniyaga yoki Amerikaga ketmoqchi bo'lsa, CUK ga murojaat qilinglar. Albatta, dunyo bo'yicha studentlarni universitetlarga yuboradigan katta konsaltiving kompaniya. Shunga katta rahmat sizga. Sizga ham rahmat. Yana hurmat kerasizga umiddamiz. Ko'rishguncha yana. Rahmat.